Assalamu alaikum. Siz bilan jurnalist News Sport informasyon xabarlari. Bugungi dasturimizda Turkiyada Mahalliy futbol federatsiyasi binosiga qurolli hujum uyushtirildi. Fotomag xabariga ko'ra, tashkilot rahbariyati yig'ilishida Istanbulda joylashgan shtab-kvartira o'qqa tutilgan. 5 to'q binoga tegib, ulardan biri direktorlar kengashi a'zosi, Turkiya milliy terma jamoasi sobiq yarimhimoyachisi Hamid Oltuntop'ning bosh yonidan uchib o'tgan. Hujumchilar jinoyat joyini mashinada tark etgan, keng ko'lamli tergov ishlari boshlangan. Otishma ovozini eshitishimiz bilan darhol polga yotdik. Hamkasblarim meni jarohat olgan deb o'ylashdi. Jinoyatchilar tezroq topiladi degan umiddaman, dedi Hamid Oltuntop. Rasman Spartak O'runov bilan shartnomani bekor qildi. Hamyurtimiz Oson O'run Spartakni tark etadigan bo'ldi. Qizil-oqlar matbuot xizmatining xabar berishicha, futbolchi bilan tuzilgan shartnoma tomonlar kelishuviga ko'ra bekor qilingan. O'runov 2020 yilda Spartak safida 9 ta o'yin o'tkazib, bitta gol urgan, keyin esa Ufa safida ijara asosida o'ynagan. Roma Shomurodovga yana bir raqobatchi olib keladi. Bu Duglemet hujumchisi Ola Salabakin Italiya chempionatiga o'tadi. Insider Nikola Skirani yozishicha, Roma Norvegiyalik futbolchining yangi klubi bo'ladi. Amaldagi klub bilan shartnomasi yil oxiriga yakuniga yetadi. 23 yosh futbolchi qishki transfer oynasida tekinga bo'rilar safiga borib qo'shiladi. Salabakin rimliklar bilan 2027 yilgacha mo'ljallangan uzoq muddatli shartnoma imzolaydi. Uning maoshi 1 million yevroni tashkil qiladi. Hujumchi o'tgan mavsumda 25 ta o'yinda maydonga tushib, 8 ta gol urgan va 6 ta golli uzatmani mualliflik qilgan.